Hozir sizlarga наличие dagi pijamalarimizni ko'rsatamiz. Razmerlari standart bo'ladi. Hammasini bitta-bitta narx bilan aytib o'tib ketaman. Buni materiali umuman o'lmaydigan material, hech narsa qilmaydi. O'zim 2 yildan beri kiyaman, hech narsa qilmagan. Shunaqa pijamamiz наличие da bor. Narxi 280 ming. Mana buni oyoqlarida ham anaqasi bor, сердечка si. Qaysi tarafdan? Tezkor kelib qolibdi. Keyin shunaqa pijamamizda bor. Shunaqa pijamamizdan bor наличие da. Buni narxi 220 ming. Buni ham materiali zo'r. Keyin shunaqa pijamamizdan bor. Oyoqlarida ham gipirlar bor, rosa chiroyli. Buni narxi 250 mingdan. Hammasini razmerlari standart bo'ladi. Bu ham rosa chiroyli. Почти hozir ko'rsatayotgan pijamalarim hammasini materiali bir xil, bir-biriga o'xshaydi. Keyin xuddi shuni qizilidan bor, bordovisidan. Buni ham oyog'ida gipirlar bor, rosa chiroyli turadi kiyganingda. Keyin narxi 250 ming. Mana bunaqasidan bor. Вообще zo'r. Zo'r turadi kiyganingda. Buni narxi 220 ming.